Assalomu alaykum. Kimyobiz Telegram va YouTube kanali obunachilari. Demak, bugun 31 oktyabr soat 1:00 da demak, Kimyobiz Telegram kanalida ma'riftonga to'g'ri to'plami eruvchanlik mavzusi D testlar qismi bo'yicha ayrim yechimlarni jonli efirda qilib o'tamiz. Bu albatta demak, masala yechish darajasini oshirmoqchi bo'lgan obunachilarimiz uchun o'zini katta yordamini beradi degan umiddamiz. Demak, boshladik. D testlar qismi sal murakkabroq bo'lgan savollar va bu yerda agar to'plamingiz bo'lmaydigan bo'lsa, sizga demak mustaqil buni ishlashingiz, mana shu yechimni o'zidan PDF tashlab beriladi va buni demak mustaqil o'zingiz davom ettirishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni har bitta tipdan bittadan savol yechib ko'rsatiladi. Xo'p, qolganini demak shu tipga oid bo'lgan qolgan savollarni mustaqil yechishingiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi tip, birinchi savol. Birni biri deymiz. Xo'p, savolni sharti quyidagicha. 40 gram 10% to'yingan eritmadan suv bug'lanishi natijasida eritma massasi 2 marta kamaygan bo'lsa, ajralgan cho'kmali massasini toping. Xo'p, bu yerda qarang. Bunday jarayon bo'ladida, ya'ni eritma chizib olamiz. Misol uchun, bizda hozir 40 gram misol uchun eritma bor va u 10% to'yingan 10%. Endi bundan ma'lum massada suv bug'lanib ketadi. Xo'p, keyin suv kamayadi, lekin harorat o'zgarmayapti, bitta konstant bo'lyapti. Ya'ni foiz konsentratsiya ham o'zgarmaydi bu yerda. Shu yerda shunda demak, ma'lum miqdorda tuz ham cho'kmaga tushadi-da, keyin qolgan eritmamiz yana 10% bo'lib turaveradi. Shunda massa demak dastlabki eritma deylik. Demak, dastlabki ana shu mexanizm bo'yicha ishlaymiz. Hozir rasmda chizib oldik-ku. Demak, dastlabki eritmani massasi 40 gram bo'lyapti. Xo'p, endi dastlabki eritmada tuz deylik, erigan modda. Xo'p, 10% bo'lsa, demak 40 ko'paytirib 0,1 demak 4 gram tuzi bor. Xo'p, foiz konsentratsiya 10%. Bu to'yingan eritma uchun. Xo'p, endi massa bug'langan suvni massasini bir misol uchun bir x gram deb olaylik. X gram suv bug'lanib ketdi. Xo'p, va cho'kkan, endi tuz ham cho'kadi dedik-ku boya. Misol uchun bir cho'kkan tuzni massasini boring bir y gram bo'lsin. Shunda bizga savol sharti aytayaptiki, keyingi eritmani massasi dastlabkiga nisbatan 2 marta kamaygan bo'lsa deydi. Ya'ni 40 ni demak 2 ga bo'lsak 20 gram qolishi kerak. Shunda massa umuman kamayish necha gramga bo'ladi desa, dastlab 40 gram edi, keyin 20 gram bo'lib qoldi. Shunda demak 20 gramga kamayish bo'lgan bo'lar ekan. Demak, bu yerdagi bizda bug'langan suv va cho'kkan tuzimiz kamayishga olib keladi va mana shu ikkalasini yig'indisi demak x plus y teng demak 20 ga teng bo'lishi kerak. Bu birinchi tenglamamiz turib turadi. Endi keyingi eritmani massasini topdik. Endi keyingi eritmadagi tuzni massasini hisoblashimiz kerak. Qarang, dastlab 4 gram tuzimiz bor edi va y gram cho'kdi. Unda 4 minus y gram qoldi. Xo'p, harorat o'zgarmadi. Harorat o'zgarmadi degani foiz konsentratsiya ham o'zgarmadi degani. Ya'ni 10% keyingi eritmamiz ham 10% bo'lib qoladi. Xo'p, keyingi eritmamiz 10% bo'lishi uchun demak, keyingi eritmani massasi 20 gram, tuzni massasi 4 minus y va mana shu tenglama kelib chiqadi. Birinchi mana tenglamani bu yerga olib qo'yamiz endi. X plus y teng 20 deb mana shu tenglamalar sistemasini ishlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu yoqqa ko'paysa, demak 4 minus y teng
2 bo'ladi-da. Demak 4 dan y ayirganimizda 2 chiqishi kerak. Shunda y qiymati 2 ga teng bo'ladi. Ya'ni bu cho'kmaga tushgan tuzni massasi. Endi x ga 2 ni qo'shsak 20 chiqishi kerak. Xo'p, shunda x ni qiymati 18 ga teng bo'ladi. Xo'p. Shunda massa cho'kkan tuzimiz 2 gram. Xo'p, massa bug'langan suvimiz shunda demak x ta chiqardik buni, x deb belgilab olgandik. Demak 18 gramga to'g'ri kelyapti. Bizda ajralgan cho'kma massasi so'ralgan, ya'ni bu yerdagi demak 2 gram so'rab o'tilgan. Shunda ushbu savolni tipida, ya'ni birinchi tipda to'g'ri javob, birinchi tip birinchi savolda to'g'ri javob shunda A javob to'g'ri bo'lyapti. Mana bu 1da 1ni biz ishladik va mana shunga o'xshatib 1ni 2si, 1da 3i va 1da 4ini mustaqil yechishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yechim to'liq beriladi. Xo'p, birinchi tip tushunarli bo'lgan bo'lsa, biz ikkinchi tipga o'tamiz. Xo'p, demak ikkinchi maxsus birinchi savol, ikkinchi tip D testlar qismida albatta. Xo'p, demak ikkinchi tip birinchi savol. 80 gram 10% to'yingan eritmadan suv bug'lanishi natijasida eritma massasi 30 gramga kamaygan bo'lsa, ajralgan cho'kma massasini toping deydi. Bu ham xuddi birinchi nimaga o'xshab ishlaniladi. Ya'ni dastlabki eritmamiz bor. Eritma misol uchun 80 gram va u 10% to'yingan eritma. Shu holatda endi suv bug'lansa, suv bug'lanib ketsa, harorat o'zgarmagan holatda keyingi eritma yana 10% bo'lib qolishi kerak. Uning uchun bizda mana bu eritmamiz ma'lum miqdorda tuzni cho'ktirishligi kerak bo'ladi. Xo'p, demak berilgan ma'lumotlarni yozib olamiz. Demak massa bu ham shu 1 bilan bir xil ishlaniladi. Tipi bir xil. Demak 80 gram dastlabki eritmamiz. Xo'p, foiz konsentratsiyasi shunda 10%. Xo'p, shunda bu yerda erigan moddani massasi 80 ko'paytiruv 0,1 teng, demak 8 gramga teng bo'ladi. Va mana shu yerda biz belgilashga kiritamiz, ya'ni mana bu yerda bug'lanib ketgan suvni massasini bir x gram deb olamiz. X gram. Xo'p, va cho'kmaga tushgan, ya'ni cho'kkan tuzni massasini esa bir y gram deb olaylik. Va bizdagi kamayish aynan mana shu yerdagi bug'langan suv va cho'kmaga tushgan tuzni hisobiga bo'ladi. Va massa kamayish 30 gramga teng. Shunda massa kamayish 30 gramga teng bo'layotgan bo'lsa, bizda birinchi tenglamamiz kelib chiqadi. Ya'ni x plus y teng 30 degan tenglama bo'ladi. Mana 30imiz sal yaxshi ko'rinmasdan qoldi. Shuni boshqatdan yozaylik. 30 bo'lsa, demak bu bizda birinchi tenglamamiz bo'ladi. Xo'p, endi mana shu cho'kma tushib, suv bug'lanib, cho'kma tushgandan keyingi eritmani massasi shunda dastlab 80 gram edi. 30 gramga kamaydi. 50 gram qoldi. Va savolni shartiga e'tibor beradigan bo'lsak, harorat o'zgarmadi. Harorat o'zgarmadi degani bu eruvchanlik o'zgarmadi. Eruvchanlik o'zgarmadi desa, bu to'yingan eritmani foiz konsentratsiyasi o'zgarmadi degan narsani beradi. Ya'ni 10% bo'lib qoladi. Shunda keyingi eritmadagi tuzni massasi 50 ko'paytiruv 0,1 teng, demak 5 gramga bo'ladi. Endi qarang, tenglama chiqazamiz. Bu yerda
Birinchi tenglamamiz demak x plus y teng 30 turuvdi. Endi qarang, dastlab bizda 8 gram tuz bor edi va y gram cho'kdi. Keyin 5 gram bo'lib qolyapti. 5 gram qolyapti. Mana shu demak tenglamalar sistemasini birga ishlashligimiz kerak bo'ladi. Pastdagi tenglamani ishlab olamiz birinchi. 8 dan y ayirsak 5 chiqishi kerak. Shunda y ning qiymati 3 ga teng bo'ladi. Xo'p, x ga 3 ni qo'shsak 30 chiqishi kerak. Shunda x ning qiymati 27 ga to'g'ri keladi. X imiz bu yerda bizda bug'langan suvning massasiga to'g'ri keladi. Cho'kma massasi bo'lsa, demak boshqatdan yozamiz buni. Demak, massa cho'kkan tuz deydigan bo'lsak 3 gram va massa bug'langan suv esa demak 27 gram bo'lyapti. Umumiy kamayish 30 gramga bo'lyapti baribir. Bizdan demak mana bu yerdagi cho'kkan tuzni massasi so'ralgan. Shunda bu savolda bu tipda to'g'ri javob birinchi savolda to'g'ri javob demak A javob to'g'ri bo'lyapti. Va siz mayli mana shu 2 ni 1 ni biz yechib ko'rsatdik. Shu metod usul asosida 2 ni 3, 2 ni 4, 2 ni 2 ni ishlashingiz mumkin bo'ladi. Uchinchi tipga o'tamiz. Uchinchi tip birinchi savol. Xos. Demak, uchinchi tip birinchi savol. Shartga qaytamiz. 600 gram 40% to'yingan eritmadan suv bug'lanishi natijasida eritma massasi 3 marta kamaygan bo'lsa, bug'langan suvning massasini toping. T const deydi. Bu ham xuddi shu metodika bo'yicha ishlaniladi. Ya'ni bizda misol uchun eritma bor edi. Eritmamiz misol uchun 600 gram bo'lyapti va 40% bo'lyapti. Bundan suv bug'langandan keyin suv bug'lanib chiqib ketyapti. Suv bug'langandan keyin u harorat bizda o'zgarmayapti. Harorat konstant bo'lib turibdi. Harorat o'zgarmasa, demak eruvchanlik ham o'zgarmaydi. Ya'ni foiz ham o'zgarmaydi. Shuning uchun tuzni ham ma'lum bir miqdori cho'kishligi kerak bo'ladi. Va bizda kamayish mana shu cho'kkan tuz va bu yerdagi bug'langan suvni hisobiga bo'ladi. Demak, hisob kitoblarni amalga oshiramiz. Demak, birinchi dastlabki eritmani massasi. Demak, dastlabki eritma massasi 600 gramga to'g'ri kelyapti. Foiz konsentratsiya 40% bo'lsa, demak, massa tuzimiz 600 ko'paytiruv 0,4 teng bu yoqqa yozamiz. Demak, 240 gram bo'lsin. Xo'p, endi misol uchun massa bug'langan suvni bunda ham shu nima qilaylik? Misol uchun x gram suv bug'landi. Xo'p, endi suv bug'langandan keyin misol uchun tuz cho'kdi. Ya'ni cho'kkan tuz deylik. Buni bir y gram deb belgilab olaylik. Va mana shu jarayon bo'lgandan keyin G eritmani massasi 3 marta kamaydi deyapti-da. Demak, 60 gram edi, 3 marta kamaysa 20 gram bo'lib qoladi. Demak, 60 gram edi, 20 gram bo'lib qoldi. Shunda massa kamayish necha gram bo'ladi desa, demak, ayiramiz. Dastlabki eritmadan keyingi eritmani. Ya'ni 40 gramga kamayish bo'ldi. Ya'ni bu yerdagi bizdagi bug'langan suv va cho'kmani hisobiga kamayish bo'lyapti va bularning umumiy massasi shunda birinchi tenglama qilib olamizmi? X plus y imiz shunda 40 ga teng bo'lishligi kerak. Mana birinchi tenglama ketdi. Xo'p, ikkinchi eritmada harorat o'zgarmayapti, ya'ni T constant bo'lyapti. T constant bo'lsa, ya'ni harorat o'zgarmasa, foiz konsentratsiya ham o'zgarmaydi. U ham demak 40% bo'lib turaveradi. Shunda ikkinchi eritmadagi tuzni massasini topadigan bo'lsak, ikkinchi eritmamiz 20 gram-ku, bu ham 40% 0,4 8 gram bo'lyapti.
Endi qarang, tenglama qilsak bo'ladi buni. Ya'ni birinchi tenglama olib kelib qo'yaylik. X plus y teng 40 deb. Xo'p, dastlab to'xtang, bu yerda biz xato qilib 60 emas, 200 bo'ladi. 200 biz dastlab 60 deb yozgan ekanmiz-da. Xo'sh, sal to'g'rilashtirib yuboramiz mana shularni endi. 600 minusdan 200 teng 400 bo'lar ekanda bu. Shu aytaman, past son, kam son chiqyapti-da. Xo'p, bu yer ham endi 80 bo'ladi-da shunda. Ya'ni 20 emas, 200 gram ko'paytiruv 0.4 teng 80 gram bo'ladi. X plus y shunda 400 ga teng. Qarang, dastlabki tuzimizning massasi 240 gram edi. Y gram bug'lanib ketdi va bizda 80 gram tuz qoldi. Mana shu tenglamalar sistemasini ishlaydigan bo'lsak, ya'ni 240 dan 80 ayirsak, y qiymati kelib chiqadi. Ya'ni 160 gram tuz cho'kmaga tushgan. X ga 160 ni qo'shsak 400 chiqishi kerak. Shunda X imizning qiymati 240 gram. Bu yerda demak X bug'langan suv, Y esa cho'kma hisoblanadi. Bizdan bug'langan suvni massasi so'ralgan. Shuning uchun demak massa bug'langan suv deymiz-da. Shuni yozib qo'yamiz pastga. Shunda demak bu 240 gramga to'g'ri kelyapti va bu savolda to'g'ri javob A javobga to'g'ri kelyapti. Demak biz 3 ni 1 ni ishladik va ayni shu usul bo'yicha 3 ni 2si, 3 ni 3i va 3 ni 4 ni mustaqil yechishligingiz mumkin bo'ladi. Demak 4-chi maxsus bu ham xuddi shu metodika bo'yicha yechiladi. Endi idishni chizib o'tirmayman. To'g'ri, demak yechimga o'tib ketaveraman. 500 gram 10% to'yingan eritmadan suv bug'lanishi natijasida eritma massasi 100 gramga kamaygan bo'lsa, bug'langan suv massasini hisoblang va savolning asosiy yuragi bizda mana shu joy. Harorat o'zgarmaganligi. Xo'p, demak massa dastlabki eritma deymiz deydi buni. Xo'p, 500 gram va dastlabki eritmaning foiz konsentratsiyasi dastlabki ham keyingi ham 10% bo'ladi. 10%. Shunda massa tuzni massasini hisoblaydigan bo'lsak, dastlabki eritmada 500 ko'paytiruv 0.1 gram. Foiz uzr. Shunda dastlabki eritmada 50 gram tuz bo'ladi. Endi xo'p, bizga aytayapti, ma'lum miqdorda mana shu eritmadan suv bug'landi deyapti-da. Mana shu bug'langan suvning miqdorini x gram olsak. Endi suv bug'langandan keyin ma'lum bir miqdor tuz cho'kadi ham. Demak, cho'kkan tuzni bir y gram olsak. Va savol sharti bo'yicha umumiy massa kamayish 100 gramga mana 100 gramga kamaydi deyapti. Boya ayirib topgandik-ku, buni endi savolda shartida bo'lib turibdi. Massa kamayish shunda demak 100 gramga bo'lyapti. Va bu yerda demak x plus y teng, shunda demak birinchi tenglamamizda 100 kelib chiqadi. Bu birinchi tenglamamiz tursin. Xo'p, shunda biz keyingi, ya'ni shu suv bug'lanib, cho'kma tushib bo'lgandan keyingi eritmani topishimiz kerak. Qarang, dastlabki eritmamiz 500 gram edi, kamayish 100 gramga bo'ldi. Shunda 400 gram eritma qoladi va harorat o'zgarmaganligini ham ta'kidlab alohida yozib qo'yamiz. Ya'ni harorat o'zgarmasa, foiz konsentratsiya ham o'zgarmaydi. Ya'ni 10% bo'lib turaveradi. Shunda massa keyingi eritmadagi tuzni hisoblaydigan bo'lsak, demak
400 ni ko'paytiramiz 0,1 ga va 40 gramm bo'lib qolyapti. Shunda qarang, dastlabki tuzimizni massasi 50 gramm edi, y grammga kamayyapti va 40 gramm bo'lib qolyapti. Mana shuni tenglamasini yozamiz endi. Ya'ni dastlabki eritmani dastlabki tuzni massasi 50 gramm minusdan y teng shunda 40 qolishligi kerak va ikkinchi tenglamani ham birinchi tenglamani ham keltirib qo'yamiz. X plus y teng 100 deb. Mana shu tenglamalar sistemasini ishlashligimiz kerak bo'ladi. Xo'p, 50 dan y esa 40 chiqishi kerak. Shunda y ning qiymati bir 10 ga teng bo'lsin. Hop, x ga 10 ni qo'shsak 100 chiqishi kerak. Shunda x ning qiymati 90 ga teng bo'lyapti. 90 ga teng. Va bizdan savol shartida bug'langan suvni massasi so'ralyapti. Demak, massa bug'langan suv bo'lsa, shunda demak 90 gramm suv bug'lanayotgan bo'ladi. To'g'ri javob bizda demak D javob to'g'ri bo'lyapti. D 4. Demak, Kimyo biz kanalida eruvchanlik mavzusi bo'yicha 4 xil tip kechki soat 1:30 da jonli efirda qilindi va mana shu yechimlar va mana bu yechimlarni PDF holati Telegram kanalimizda mana shu videoning ostiga beriladi alohida va bu loyihamiz davomli bo'ladi inshaalloh. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.